Assalomu alaykum. Virtual darsga xush kelibsiz. Bugungi darsimizda to'plamlar bilan ishlashni davom etamiz. Keling, to'plamlarni birlashtirishni o'rganamiz. Demak, bizda ikkita to'plam bor, first va second. Ikkita to'plamni birlashtirish uchun concat metodi ishlatiladi. Demak, birinchi to'plamni nomini yozib, nuqta qo'yamiz va concat metodini chaqirib, unga argument sifatida ikkinchi to'plamni berib yuboramiz. Shunda ikkala to'plamdan iborat bo'lgan yangi to'plam qaytarib beriladi. Ya'ni concat natijasida ikkala to'plam ham o'zgarmaydi, balki ular asosida yangi to'plam hosil bo'ladi. Va o'sha yangi to'plamni keling combine degan o'zgaruvchiga olamiz, yangi to'plamga. Uni konsolga chiqaramiz. Saqlab ishlatib ko'ramiz. Mana natijani ko'rib turibmiz. Yangi to'plamning boshida birinchi to'plamning elementlari va undan keyin ikkinchi to'plamning elementlari joylashtirildi. Endi to'plamni ajratishlik uchun slice metodi ishlatiladi. To'plam nomini yozib, nuqta qo'yamiz va slice deb yozamiz. Uning argumentiga to'plamni qaysi indeksidan boshlab ajratmoqchiligimizni berishimiz kerak. Masalan, 2 deb beramiz. Ya'ni bunda 3-chi elementdan boshlab oxirgacha degani. Va natijani boshqa to'plamga olib olamiz. Keling, uni ham konsolga yozib qo'yamiz. Ko'ramiz. Mana ko'rib turganimizdek, 6 ta elementdan iborat bo'lgan birlashtirilgan to'plam bor edi. Undan keyin uni ustida slice metodini bajardik. Ya'ni undagi ikkinchi indeks raqamli elementdan boshlab oxirgacha bo'lgan elementlarni alohida to'plamga ajratib berildi. Slice metodining ikkinchi parametri ham bor, ixtiyoriy belgi qo'yib, bu yerda aytilgandek birinchi to'plamdagi qaysi indeks raqamgacha bo'lgan elementlarni ajratmoqchimiz. Masalan, 2-chi indeksdan boshlab 4-chigacha deb yozadigan bo'lsak, ishlatib ko'ramiz. Mana 3 bilan 4 elementlari massivdan olindi. Demak, to'plamlarni birlashtirishlik uchun concat metodi, to'plamni ajratishlik uchun esa slice metodi ishlatiladi. Bu metodlar haqida yana bir narsa aytib o'tish kerak. Agarda concat va slice metodlarini primitivlardan iborat bo'lgan to'plam ustida bajaradigan bo'lsak, nusxa olinganda elementlardan to'liq nusxa olinadi. Lekin to'plamning elementi obyekt bo'ladigan bo'lsa, bu metodlar yordamida obyektning o'zi emas, balki ularga bo'lgan ko'rsatkich nusxa olinadi. Ya'ni ikkita to'plam ham xotirada bitta obyekt bilan ishlaydigan bo'ladi. Buni amaliyotda ko'rishlik uchun shu first elementini keling sonli emas, balki bitta obyekt qilib qo'yamiz. Masalan, ID vositasidan iborat bo'lgan obyekt bo'ldi. Endi bu yerdagi concat metodi chaqirilganda first to'plamidagi obyektdan nusxa olinmasdan, balki unga ko'rsatkichdan nusxa olinadi. Bu degani, agarda birinchi to'plamdagi obyektni ID'sini o'zgartiradigan bo'lsak, natijada bu ikkinchi to'plamga ham ta'sir qiladi. Ya'ni masalan, bu yerda first.id barobar 7 deb qo'yadigan bo'lsak va keling konsolga ikkala to'plamni chiqaramiz. Firstni ham, combine'ni ham uni kommentariyga olib turamiz. Demak, men hozir first to'plamidagi birinchi obyektning ID xossasini 7 ga o'zgartirdim. Bu yerda esa combined to'plami first va second to'plamlarni birlashtirish natijasi hosil bo'lgan. Demak, ishlatib ko'ramiz. Mana natijani ko'rib turibmiz. Birinchi to'plamdagi obyektni xossasini o'zgartirgan bo'lsam ham,
Bu narsa ikkinchi to'plamdagi obyektga ham ta'sir qildi. Buning sababi ular ikkalasi xotirada bitta obyektga qarab turibdi. Buni esingizda tutinglar. ES6'da ikkita to'plamni birlashtirishlik uchun ishlatiluvchi spread operatori ham bor. Spread operatori 3 ta nuqta ko'rinishida yoziladi. Keling, ularni hozircha kommentariyga olib turamiz. Firstni ham orqaga qaytarib qo'yamiz. Endi combine'ni e'lon qilamiz. Bo'sh to'plam ko'rinishida. To'rtburchak qavslikda birinchi bo'lib spread operatorini yozamiz. 3 ta nuqta va birinchi to'plamning nomini yozamiz. First, virgul qo'yib, yana bitta spread operatori va ikkinchi to'plam nomi second. Unda first to'plamining barcha elementlari, undan keyin second to'plamining barcha elementlari yangi combined degan to'plamga birlashtiriladi. Keling, uni konsolga chiqarib ko'ramiz. Tekshirib ko'ramiz. Mana natijani ko'rib turibmiz. Ikkala to'plamning elementlari birlashtirib konsolga chiqarildi. Undan tashqari, ularning orasiga boshqa elementlarni ham qo'yishimiz mumkin. Masalan, keling firstdan keyin biror string elementini qo'yamiz. Virgul spread operator second va oxiriga masalan false deb boolean qiymatini qo'yamiz. Ishlatib ko'ramiz. Mana natijani ko'rib turibmiz. Endi to'plam bilan ishlashda yana bitta qiziq metod bor. Faraz qilaylik, bizga to'plamni barcha ichidagi elementlarni birlashtirishimiz kerak bo'lib qoldi string ko'rinishida. Unda join metodidan foydalanishimiz mumkin. Keling, bu yerdan yozamiz. Combine.join. Unga argument sifatida separator berishimiz kerak. Ya'ni o'sha birlashtirilayotgan qiymatlarni ajratib turuvchi belgi string ko'rinishida bo'lishi kerak va ko'rib turganimizdek join metodi ham bizga string qaytarib beradi. Masalan, chiziqcha beramiz. Natijani o'zgaruvchiga olib olamiz va keling uni konsolga chiqaramiz. Ishlatib ko'ramiz. Mana natijani ko'rib turibmiz. Ya'ni to'plamni barcha elementlari olib string ko'rinishiga keltirildi va ularning orasiga chiziqcha separator ko'rinishida joylashtirib chiqildi. Endi darsimiz so'ngida JavaScriptdagi forEach metodi haqida o'rganamiz. Avvalgi darslardan birida to'plam bo'ylab yurib chiqishli uchun forOf loopini ko'rgan edik. Keling, bularni eski holiga qaytarib qo'yamiz. Ham kerak emas. Demak, for let masalan item of combine deb yozamiz va console log item deb yozamiz. Mana shunday ko'rinishda to'plamdagi elementni bo'ylab yurib chiqib, har bir elementni konsolga chiqariladi. JavaScriptda to'plam ustida xuddi shunaqa ishni bajaruvchi forEach metodi ham bor. To'plam nomi yoziladi, nuqta qo'yib forEach deb yoziladi. Unga parametr sifatida funksiya berishimiz kerak. Yozamiz. Function. Funksiyani bitta argumenti bo'ladi, masalan, item deb nom beramiz. Yangi qavslar va funksiyani tanasida console log item deb yozamiz. Demak, forEach metodi chaqirilganda to'plamning har bir elementi uchun ushbu funksiya bajariladi va har bir element mana shu funksiyaga argument sifatida, ya'ni item ko'rinishida berib yuboriladi. Keling, bularni kommentariyga olib turamiz. Buni ham endi ishimizni tekshirib ko'ramiz.
Mana natijani ko'rib turibmiz. Demak, forEach funksiyasi ishlayapti. Ushbu kodni soddalashtirish uchun uni chiziqli funksiya ko'rinishida yozib chiqishimiz ham mumkin. Demak, buning uchun functionni olib tashlaymiz. Funksiyani parametrlar bilan uni tanasi orasiga chiziqcha qo'yamiz. Endi parametrimiz bitta bo'lganligi uchun qavslarni olib tashlashimiz ham mumkin. Funksiyamiz bir qatordan iborat bo'lgani uchun jingirak qavslarni ham kerak yo'q. Nuqta virgulni ham olib tashlaymiz va uni olib birinchi qatorga yozib qo'yamiz. Yopamiz. Tekshirib ko'ramiz. Natija bir xil. ForEach funksiyasiga yana bitta index degan parametrni ham berib yuborishimiz mumkin. Index bizga hozirgi elementni index tartib raqamini qaytarib beradi. Aytimdan keyin virgul qo'yib index deb beramiz. Mana buni ko'rib turibmiz. Endi konsolga indeksni ham chiqarishimiz mumkin. Saqlab ishlatib ko'ramiz. Demak, mana konsolga birinchi bo'lib index tartib raqami va elementni o'zi chiqarilyapti. Keyingi darsda to'plamlar bilan ishlashni yana davom etamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.